Assalomu alaykum. Kreditli Gentra so'raganlarga qora kreditli Gentramiz kelib qoldi tinig'idan. Xo'p, 2023-yil 50 ming yurgan qora Gentra. Тонировка ga ruxsatlari bor, yumshoq baloni bor. To'rtinchi поколение propanlarni qo'yib qo'ygan. Ichlari bilan bitta ko'rsatdingda, uka. Xo'p, mashinamiz kredit qilingan. 9 oyini уже to'landi. 4 million 700 dan 9 oyini to'lab 5 yilga olingan. Egasi 3,5 ming berilsa, kreditini to'lab yuraveradi, deyapti. Mashina tiniq. Shu kimga qiziqarli bo'lsa, egasini telefon nomerini yozib qo'yaman. Telefonlashib olaverasizlar. Kreditli Gentra so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar.